Buxoroning eng chekka hududi sanalgan Olot tumanida Muxtor mahallasi mavjud. Ushbu mahallada qanchadan qancha aholi vakillari istiqomat qilishadi. Ammo ular uchun bugungi kungacha ushbu manzilda umuman kutubxona bo'lmagan. Ushbu qishloqda tug'ilib o'sgan Shahnoza Navrozova o'zi kabi minglab yoshlarning qiynalishini istamay, mo'jazgina kutubxona ochishga ahd qildi. Uning mehnatlari natijasida esa chekka bir hudud ahli uchun ziyo maskani faoliyati yo'lga qo'yildi. Hozirgi lavhamiz aynan shu haqda. Maktabidagi faqatgina darsliklar bilan cheklanib qolgan kutubxona uning hamon yodida. Badiiy asarlarni o'qishga bo'lgan ishtiyoqining kuchliligi esa ancha olis yo'l bosib shahar tomonga otlanishga majbur qilardi. Ijaraga olingan kitoblarni qaytarish uchun esa yo'l kira sarflab borgan qizcha yana bir boshqa asarni ko'rib qolib olishni maqsad qilardi-yu, moliyaviy qiyinchilik sabab afsuslarcha tokchaga qayta qo'yardi. Yani, meni bolaligimni eng og'riqli nuqtalardan bittasi shu bo'lgan desam adashmayman. O'qishga kirdim, talaba bo'ldim, magistr bo'ldim va ish jarayonim boshladim, vaqti keldi. Men kutubxona orzusini, bolaligimdagi kutubxona orzusini endi g'oya sifatida shakllantirib, miyamda harakatga kirishga boshladim. Kichkina qizaloqning o'z dunyosi bor edi, ammo afsuski katta bir mahallada bitta ham kutubxona topilmasligi uni xafa qilardi. Shunga qaramay, kitoblarga bo'lgan mehri so'nmadi. U nafaqatgina o'qib izlandi, balki ko'plab kitob loyihalarida ko'ngilli bo'lib qatnashdi. Jamoaviy tarzda dunyo adabiyotini bestselleri bo'lgan bir nechta kitobni tarjima qilgan va qaysi chet elda bo'lmasin, doimo o'zi bilan kitob olib kelgan. Kitoblar bazasini shakllantirib borganman. Qachonki bu maqsadim amalga oshsa, u kitoblarni men o'sha kutubxonada joylayman va mahallamning bolalari bu kitoblardan foydalanadi degan maqsadda. Men eslayman, kutubxona tashkil qilishdagi eng birinchi fikrimni ijtimoiy tarmoqlarda ma'lum qilganman va o'sha ma'lum qilganimni o'zidayoq qo'llab-quvvatlashlar juda ham xursand qilgan meni. Ko'plab kitoblar yig'ilgach, aynan mana shu mahallada kutubxona ochish uchun joy masalasi bo'yicha 2022 yil avgustdan boshlab turli tashkilotlarga murojaat qildi. Natijada esa Muxtor mahallasidagi 29-chi maktab binosida mo'jazgina kutubxona faoliyati yo'lga qo'yildi. Va kutubxona ish boshlagandan keyin mahallamizda, mahallamiz kitobxonlar orasida ham shu narsa urfga aylandiki, uyida bo'sh turgan kitoblarni keltirib kutubxonaga topshirish. Oldin bu narsa bo'lganmi, bo'lmaganmi men bilmayman. Yaqin oylarda shu narsaga guvoh bo'ldim. Kitobxonlik va kitob o'qish insonlarga va o'zi o'qigan kitobni boshqalar bilan ulashish fikri shu darajada aktivligim meni juda ham xursand qildi va mahalladoshlarim bilan faxrlanaman bu masalada. Ushbu kutubxonaga qo'shni qishloqlardan ham kitobsevarlar kelib, jahon va klassik adabiyot durdonalarini olib o'qishmoqda. Mahalla ahli esa bo'sh vaqti sermazmun o'tayotganligidan minnatdor. Kutubxonamiz uyimizga yaqin joyda joylashgan. Ba'zan shu do'konalarim, o'rtoqlarim bilan kelib, bu yerda kitob birga o'qiymiz, til o'rganamiz, yangi tillar va zakovat o'yinlarini ham o'tkazib turamiz. Ikkita qizim deyarli kutubxonada har kuni borlar. Kutubxonaga kelsalar tinchman, xotirjamman, uyda tinch o'tiraman. Telefonlarga mukkasdan ketib yopishib qolish bo'lyapti bolalarda. Shu telefonni o'rniga kitob olsalar xursand bo'laman. Kutubxonaning eshiklari esa 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan barcha uchun hamisha ochiq.